Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chiroqli kanalimiz muxlislari. Bugun 2024 yil, 1-iyun kuni, haftaning shanba kuni, Yangiyo'l mol bozorida mayda buqalar videosini yuklaymiz yaqindan. Barcha yashada boshladik. Mana, buqalar bugun serob bo'ldi. Assalomu alaykum, shef, yaxshimisiz? Charchamasdan. Buqalarni ularni olib kelsak, mayda buqalar, boqma buqalar mana. Nechi bosh aka bu yerda jami? 8 bosh. Qayerdan keldinglar? Gagarin, Kapojiko. Hurmatli obunachilar, bu qo'sh bozori mayda bu qolaman deganlarimizga, boqma bu qolaman deganlarga yangi bu qola keldi mana. Bular yoshga to'lmagan-a? Yosh buqochalar, yebishlariga javob. Aka, bular qasaroz. 6,5 milliondan kami bor. 7,5 milliondan kami bor. Bo'ylari 1.91 atrofida. Mana, yebishlari joyida. Bo'yi 1 oshirishmi? Oshirish. 1 oshlari ham bor orasida, maydalari ham bor-da. Bular bozor narxi qildimi shu yerda? Bular 6,5 ni bermadingiz. Demak, 7,5 so'rab olsa, 6,5 ni bermadingiz. Kelsangan joylari bor. Oldinga qo'ssa, sertifikatni berasiz. Qiziqqanlarga nomer qoldiramiz shu. Sotib olasiz. Bo'ldi aka. Bozorni bersa, shu kuningiz xayrli sog' bo'ling. Mana bu qachonlar juda. Endi shveti ham bor, onlar hammasidan bor. Mana baraka bo'ldi, xudo xolasi kerak bu qachon. Bo'ldi. Ikkita buqacham turibdi. Tog'a qancha bo'ldi ikkalasi? 13,5. 13,5. Tog'ani o'zlari oldilar. Tog'a baraka toping. Chinoq ko'rasiz qo'yni. Oldida ko'rasiz ana. Ketdi. Charchamaylar, aka, barakasini bersin. Ikkita buqachamiz baraka bo'ldi. 13,5 ketdi. Cho'jar. Maladis. Assalomu alaykum, hurmatlar. Buqacha sotilyapti. Xudo xolasi suv to'ygan buqacha ekan. Yoshga to'lgan bo'lsa? Yo'q, to'lmagan. Qayeri moli? Chinoq bu yangi. Yangi yo'l mesli buqachasi. Yebishlari cho'tki. Qancha so'rasa aka bunga? 12 so'rayapti. Qancha qilishdi? 9,5 qilyapti. 9,5 ga bermayapsiz. Bo'ylari 1 dan oshiq-a bir? Ha, 1 dan oshiq. Buqacha olaman degan akalarimizga yangi yo'l mesli buqachasi 9,5 ga bermadingiz. Gap yo'q. Xudo qilishdi hozir. Aka, bozorlaringizni bersak, charchamaylar, kuningiz xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli aka, yaxshimisiz? Yosh buqachalar sotilyapti. Boqaman degan akalarimizga zo'rlari. Aka, yoshga to'lgan-a bular? Ha, to'lmagan. 6 oylik, 6 oylik. 6 oylik yosh buqachalar, xudo xolasi. Aka, qayerim onlar? Ketdi yangi. Yangi yo'l mesli buqachalar, boqma buqalar. Qancha so'rayapsiz aka bularga? 10 milliondan kami bor. Qancha qildi bozor? 8,5 dan bor. Bir joyda. Buqolaman degan akalarimizga sizlarni olib qo'ying. 17 milliondan bor. Ikkalasini bir joyga 17 ga berishmadi. Buncha bu kimdan aka bunisi? Chiroyli odam bor. Demak 17,5 ni bermadingiz. Sa qo'shib berasizlar. Aka, bozorlarni bersa, charchamay kuningiz xayrli bo'lsin. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatlilar aka, mana. Green Ford bitta sementda, qolganlar giri bo'lyapti mana. Aka, necha oylik bular? 1 yosh. Yebichlari tanijoni? Yebichi zo'rmi? Qayeri mollari? Chimkent ham keldi. Yebich tanijoni so'. Demak, yoshga to'lgan buqacha. Qancha so'rayapsiz aka bularga? 14 million kami bor. 14 milliondan kami bor mana. Qocha boqaman deganlarga zo'rlari keldi. Bozor qancha qilishdi aka? Bozor qancha qo'yatdi? Har xil. Bog'i qavoylar. Aha. Bu yerda qara, Green Ford bor, Mickey Mouse bor, Cemental bor, ha? Hammasidan bor ekan. Gap yo'q. Olaman deganlarga hammasini olib qo'yishib, ana axshabki degin. Ha, qo'lni ko'r. Axshabki degin. Mash akamiz mana. Ha, shuni yaxshi qilib, kechirim qiziga ko'rsatay. Bo'ldi, bo'ldi, aka, charchamang, bozorlaringizni bersin. Charchamang aka, bozoringizni bersa, kuningiz xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatlilar. Hurmatli obunachilar, mana yirik zo'r buqalar. Qosoblarga to'g'ri keladigan aka. Bu birinchisi narxlovo sarag'i. Hammasi 20 dan so'rab, bitta joy. 20 milliondan kami bor. Angusgacha. Ha. Avrikol, Angus, Mickey Mouse da bor, sotilyapti mana. Bular toraja qo'yilmagan. Mashinalar qancha chiqadi o'rtacha vazni? Bilmayman, plus minusi bilan. 400 dara beradi. 400 atrofida. Demak, 20 milliondan kami bor. Bozor qancha qildi? Hurmatli obunachilar, buqa olaman deganlarimiz yangi yo'l buqa bozorida
Avrikol, Greenfall, Mickey Mouse, Angus bu kadar satılıyordu bana. Tınıkları zorlar. Olur ben yakalarımızda. Tınıkları. Tur üç kere atrafıydı. Telefonu kalıp koyalımız mı? Telefon kaldırmaz ki, mail. Okey, bozu öllerini versin, çerçemeyle, günüyle hayırlı olsun, sağ olun.